Ya, mana ketdi. Mana bu 4 oyoqli, mana bu 3 oyoqli дробилка larimiz hammasi Xitoy заводской дробилка. Hozir men sizga mana bu 3 oyoqli дробилка da ham bedapoyani, ham somonni, quruq somonni o'tkazib ko'ramiz. Ketdik. Mana somon. Somon. Ozginasini olib qo'yaman, mana bu ko'rsatish uchun qana qanaqa chiqqan. Endi bedapoyani o'tkazaman. Mana beda. Ketdi. Ya, mana ketdi. Mana. Beda. Buni ham ozginasini olib qo'yaman, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana hammasi o'tib ketdi. Taqqoslab ko'ring. Qanaqa bo'ldi? Mana bu bedapoya. Mana buni tagida endi somon poyani ko'rsataman hozir. Mana bu somon poya. Mana. Mana qanaqa edi? Qanaqa bo'ldi? Buni ko'ring. Bu qanaqa edi? Qanaqa bo'ldi endi? Agar buni mol yemaydigan bo'lsa, bo'ldi. U moldan voz keching. Hozir qaranglar. Mana bu 4 oyoqli дробилка m. 4 oyoqli дробилка ni 2600 ming so'm, 3 oyoqlisini 2,5 ming so'm evaziga O'zbekistonning ixtiyoriy nuqtasiga tekin доставка qilib yetkazib beramiz. Pastda raqam qoldiraman. Aloqaga chiqing. Ishonchli, sifatli дробилка ni bizdan xarid qiling.